Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Elhamdülillahillazî hadana lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hadanallâh. Vessalâtu vesselâmü alâ rasûlinâ Muhammed ve alâ âlihi ve ashâbihi ecmaîn. Amma ba'd. Esselâmu aleykum muhterem ahl-ı İslam, ahl-ı iman. Uzoq yaqindan qadam ranjida qilgan hurmatli aziz mehmonlarimiz va hamda sohibi xayriyat ahllarimiz. Alloh haq subhanahu va taologa beadad hamdlar, payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga salovat va salomlarimiz beadad bo'lsin. Ulug' muborak fazilatli, barakotli tonglarimizda ushbu chiroyli koshonalarimizning birlarida sizlar bilan didor ko'rishdik. Bu uchun ham yaratganga beadad hamdlar va shukronalar aytamiz va barchangizni ushbu manzil makon sari hurmatlab oqibatini bosib kelgan har bir qadamlaringizga ham Alloh taolo ajru hasanotlar yozib, ikki dunyo saodatlariga Alloh muyassar aylasin. Albatta bu to'ylarning sabablari hammalaringizga ma'lum. Farhod bek ukamiz farzandlarini o'stirib, ulg'aytirib, kamolat voyaga yetkazib, o'zlariga munosib bo'ladigan qudalardan, o'zlariga loyiq bo'ladigan kelin tanlab, bu ikki yoshimizni nikohlarini, to'ylarini mahalla ko'y, qarindosh urug', quda andalarimizga e'lon qilishlik niyat maqsadlari bilan oldimizga to'y, ziyofat dasturxonini yozdilar. Ilohim bu bo'layotgan to'ylarini Alloh muborak aylasin. Bu qurilayotgan oilamiz kelajakda risoladagidek oilalardan bo'lmoqligini Alloh nasib etsin. Ulug'larimiz aytadilar: "Inna li kulli maqomin maqola." Ya'ni har bir joyning o'zini gapi bo'ladi deganlaridek, bugungi suhbatimizni yana oila mavzusiga bag'ishlasak, o'ylaymizki, o'zining o'rniga tushgan bo'ladi. Bu mavzuda bizdan boshqalar ham ko'p suhbatlar qilishyapti. Ko'p yaxshi o'zini samarasini ham beryapti. Chunki eshitgan, bilgan, anglagan insonlar oiladagi er-xotin munosabati, oilani boshqaruvi, oilani moddiy ma'naviy ta'minoti, haq-huquqlarini o'rganib, uni isloh qilishyaptilar. Bu yaxshi. Lekin ming afsuslar bo'lsin, ba'zi bir oilalarga hali bu e'tiborga yo'q. Yetkazilsa ham o'sha johilligi tufayli bepisand bo'layotganlar ham bor. Agar unday holat bo'lmaganda edi, boyagi 10 talab, 5 talab har hafta hokimiyatda oilani o'sha ajrim yoqasiga borib qolgan oilalarni muhokamasini qilmagan bo'lardik. Mana bulardan bilsak, anglasak bo'ladi. Kamayishni o'rniga ko'payib ketib qolyapti. Tegini surishtirsak, o'rgansak, ichiga kirsak, arzimagan narsa. Ayolni huquqi, haqqi paymol bo'lgan. Oiladagi ba'zi bir o'sha kelishmovchilik. Kim ba'zi bir moddiy ta'minot unga bahona bo'lgan bo'lsa, ba'zi birlarida esa boshqacha narsalar unga sabab. O'rtada kimga jabr? O'rtada begunoh farzandlar, yoshi ulug', keksa ota-onalar jabr tortishadi. Quda andalik rishtalarni uzilishligiga sabab bo'ladi. Shu uchun birini ko'rib fikr qil, birini ko'rib shukr qil deganlaridek, bu holat ibrat bo'lishlik kerak. Oilamiz uchun o'zimiz mas'ulmiz. Bizning oilamizdagi gap, so'z, ba'zi bir sir ko'chaga chiqmasligi kerak. Oilani o'zida u isloh bo'lib yechimini topishligi kerak. Mana gapiruvdik ko'p, o'zini yaxshi samarasini beryapti, lekin ba'zi bir hali ham o'sha muhokamalarga sabab bo'lib qoladigan narsalar bor.
o'sha jurnalistlarni ba'zi birlari yoshlik qilib qo'yishadi. Go'yoki shu qilayotgan ishim odamlarga manfaat keltiryapti, odamlar bundan ibrat olyapti degan fikrda qilib qo'yishadi. Yo'q. Bizni milliy diniy qadriyatlarimiz, islomiy e'tiqodimiz bor. U oynai jahonda birovni shaxsiy oilasini muhokamasini qiladigan narsa emas u. Chiqib olib haligi yuzdagi pardani ochib yuborishlik. Yana oxir oqibat nima bo'libdi desangiz, yarashib ketdi deydi. Qanday yashashlik mumkin? Hammasini butun jahonga daston qilib yana yashash mumkinmi? Aslida mumkin emas. Oldimizga ham kelib qoladi ko'pincha. Darrov ayoldan, erdan, qaynonadan, qaynotadan ba'zi birlar kelinlardan shikoyat daftarini ochadi. O'zi maqsad nima deb so'raymiz, to'xtatamiz. Nima maqsad desangiz, maqsad yashaydi. O'sha uzrini qilsa yoki o'sha biz xohlagandek bo'lsa yashasin. Bo'ldi, yashaydigan bo'lsa u oilangizdagi sirni bizga aytmang deymiz. Nega ko'chaga chiqib ketib qoladi? Biz ham birovga aytib yuborishligimiz mumkin. Biz ham bandamiz. Oldimizda eshitib o'tirgan odam chiqarib yuborishligi mumkin. Shuning uchun sharm, hayo, ibo bo'lishligi kerak. Bir biz orlik, nomuslik millatimiz. Bu qadriyatlarimiz yillar davomida shakllanib keldi, qon-qonimizga singdi. Endi uni yo'qotmaylik, uni quvvatsizlantirmaylik, zaiflashtirmaylik. Hech bo'lmasa borini saqlab qolsak, buni foydasi o'zimizga. Ba'zi bir holatlarda o'sha video filmlar, mana otalar so'zi, ibratli dunyo, shunga o'xshagan ko'rsatuvlar bo'ladi. Ba'zi bir o'sha oiladagi nomaqbul holatlarni ko'rsatadi. Kuni kecha bir shu video filmga ko'zimiz tushib qoldi. O'sha bosh rolni o'ynagan inson shu yerda o'tiribdilar oramizda. Oqsoqol nurroniy tabarruk inson bo'lib o'ynadilar. Bir oiladagi holatni ko'tarib chiqildi. Ya'ni o'sha noqobil adashgan otaning hayotlaridan o'sha ibratli holatlarni ko'rsatildi. O'sha oilani izdan chiqib parokanda bo'lishligi. Bolalarni o'sha qiynalib, aziyat, azor chekishligi. U erning azoridan ayolning xorijga ketib qolishligi va sarson bo'lishligi. Har bir kuni, har bir bo'layotgan jarayon, holat qancha-qancha ibrat. To'g'ri, bu hali ham qog'ozga o'rab hayo bilan, o'sha iffat bilan ko'rsatilyapti. Aslida bundan-da ayanchli. Hali bo'yayotgan qizni qancha xo'rlashligi-yu otasini bo'yi deb o'p qilgan yigitlarni xo'rlanishligi-yu bolalarni chiqib o'sha tilamchilik qilishlik holatlari-yu bu yengillik ko'rsatilyapti. Aslida undan-da ayanchli bo'lgan. Keyinchi itday xorzor bo'lib ko'chada o'lim topib, undan keyingi oilani gullab ketishligi. Bunda ham ibrat bor. Qarang, bitta odamni o'sha oilaga ortiqchalik qildi desak, sal xunigroq bo'ladi, g'alatiroq bo'ladi, lekin o'sha qilgan fe'li bilan oilani o'sha parokanda qilishlik holati. Keyingi holatchi, bolalar, qizlar baxtini, oilasi ro'zg'ori but bo'lib faizli bo'lib ketdi. Otadan keyingi holatda. O'sha otani nomaqbul farzandlarga ibrat bo'lishligini o'rniga farzandlarga o'sha ko'rsatgan yomon ta'sirlari bergan ozorlari. Bunaqa oila yo'q deb o'ylaysizmi jamiyatda?
Min afsus bor. Bundan da dahshatlilari bor. Bor pul topib ki, men ma'ishat qilishim kerak deydigan erkaklar yo'q deysizmi? Alloh asrasin, o'zingiz sotib bo'lsa ham olib ke deganlarni ham eshitib qolyapmiz. Bor olib ke deyapti. Farqi yo'q. Nima qilib topib kelsang ham Allohni o'zi asrasin. Na'uzon billah. Bu xorlik Alloh taolo muborak kalomida bekorga aytmagan. Ar-rijalu qawwamuna ala nisa'i. Erkaklar ayollarga qaraganda quvvatliroqdirlar. Erkaklar oilani boshqarishlik salohiyati ulardadir. Erkaklar ayollarga qaraganda kuchlidirlar. Oilani moddiy, ma'naviy ta'minoti erkakning zimmasidagi burchi vazifasi hisoblanadi. Ayol kishichi, ayol kishi yordam beradi. Biz olib kelgan narsani joy-joyiga qo'yadi. Ayol kishini o'zini qiladigan vazifasi bor. Bir ayol kelib Sultan akam oldimda o'tiribdilar. Domla vajohatda kelgan ko'rinib turibdi, rangi o'chib turibdi. Vaqtim yo'q. Namoz vaqti bo'lib qoldi. Sizdan boshqa qiladigan ishim bor, keyin kelasiz desangiz, to'g'ri borib yozadi. Mandiga quloq solmadi. Men bir dard bilan boruvdim, quloq solmadi. Din peshvosi dedi. Gapiring, nima gap desak? Ayolni kelinni vazifasini ayting menga. Deyapti hali ayol kishi. Shu opalarimizda ayol. Keyin haligini eshitmaganga olib turdim. Sal o'ziga kelyapsin, savolni boshqacharoq bersin degan ma'noda. Nima deysiz desam, yana qaytardi. Ayolni vazifasini ayting dedi. Endi javob berish kerak. Kelinni vazifasi. Ma'lum bo'ldi, kelindan shikoyat qilib kelgan. O'zi oppoq, lekin kelin rasvo. Uni xayolida. Siz kimsiz o'zi desam, men qaynonaman. Kelin bo'lganmisiz siz ham dedim. Ha, bo'lganman dedi. Mana guvoh oldimda yo'q. Unda siz bilasiz dedim, kelinni vazifasini dedi. Men qayerdan bilaman dedi. Unga aytib berishimni xohladi u. Kelin degani bu temir degani. Mol sog'ish kerak, kir yuvish kerak, pishir kuydir qilish kerak, ro'zg'orni saramjon sarishta tutish kerak, og'zini tikib olish kerak, gapirmaslik kerak, yemash kerak, ichmash kerak. Qisqasi cho'ri bo'lib xizmatkor bo'lish kerak deganimda, barakalar, rahmat domla sizga. Shuni bilmoqchi edim, demoqchi edi u. Endi bu gapni insof bilan ayta olmaymiz biz. Chunki boyagi ayol o'zi biladi hammasini. U o'sha quvlik qilib kelgan, borib bir sharmanda qilib seni basharangga ochib kelaman degan maqsadda kelganda, Allohning uyiga, Xudoning baytiga, imomning oldiga kelgan. Nechta bolasi bor keliningiz desam, ikkita bolasi bor. Shu ikkinchisini bekor tug'dida erim aytyapti. Urug'ini ko'paytiryapti bu. Boyagi saqlanadigan vositani qo'yib olsin deydi erim. Bu kelin quv olgan olib tashlab tug'ib oldi, ikkinchisi o'g'il bo'ldi. Agar dedi, men kelinimga yomonlikni ravo ko'rganimda edi, to'g'ri xonaga olib bormagan bo'lardim o'sha to'lg'oq tutgan paytida. Men olib bordim rahimim kelib. Bo'lmasa yo'lda halok bo'lardi. Deyapti. Qaynona aytyapti. Yigitni onasi aytyapti. Juda katta ish qilibsiz, baraka toping. Yaxshi ish qilibsiz, to'g'ri xonaga olib borib. Nima tug'di dedim. O'g'il tug'di dedi. Shu tug'ilgan go'dak kim bo'ladi sizga dedim. Ha, o'g'lim bo'ladi. Sizga kim bo'ladi? Nabiram bo'ladi. Shu naslingizning davomchisimi o'sha? Eringiz xohlamadimi shu dunyoga kelishni? Xohlamadi. Bu haligi
hayolida fikrida ko'p bolali bo'lsa shu oilaga ega bo'ladi degan niyat turibdi uni hayolida. Qarang, kimlardir kelinim bir yil bo'ldi xudo ermak bermayapti deb tabibma tabib, doktorma doktor oborib pul sarf qilib muolajasini qilib yuribdi tashvishda. Kimlardir borini yo'q qilaman deb. Xudo berganiga noshukrchilik qilyapti. Maqsadi nima? Hali uchastkani tortib oladi degan xayol bormishdir shu kallasida. Shuyotga ega bo'lib qoladi deyapti. Urug'i ko'paymasdan tuxumini quritgin buni deyapti. Xayolni qarang. Shunaqa qayrolalardan Xudo saqlasin. Eri ham erimas ekanda biz uchun. Shu xotini shuyotga kelib shu muammo bilan kelishligini o'zi uyat. Necha oy bo'ldi ketganiga? 3-4 oy bo'ldi. Yursin yana ta'zir yarashtirmaysizmi? Yo'q, men ham erim ham xohlamayapti, lekin bolam xohlayapti. Qaysidir ahmoq domla aytibdi, ota-onang chetga surib qo'yganda oilang tiklagin, ajrashmagin, bolalaring tirik yetim qilmagin debdi. Qaysidir domla. Men aytdim, men sizlarni endi ko'ryapman, bolangizni ham tanimasam kerak, lekin men aytmaganman. Shu yerda hozir domlani topib ber deb qolishi ham mumkin-da. Keyin ketidan endi unga javob berishim kerak. Shu yerda o'g'lingiz to'g'ri qildi, o'g'lingizga o'sha domla to'g'ri aytdi desak ham u norozi kayfiyatda bo'ladi. Keyin haliginga aytdim. Opa, bir kun juma namozini o'qidim, jumadan keyin bir yosh yigit domla mumkinmi? Savolim bor. Xo'p, keling, kiring xonaga. Kirdi, o'tirdi yosh yigit, uylangan, bitta qizi bor ekan. Domla boshim qotib turibdi. Nima qilishim bilmayapman. Nima gap? Uylanganman, oilam bor, bitta qizim bor. Ota-onam ham bor, Xudoga shukr. Lekin bitta o'g'ilman men. Ayolim zaiflik ustiga zaiflik bilan bolamiz dunyoga keltirdi. To'g'ri, biroz sal noziklashib qoldi. Oilani ro'zg'orni, ishini juda qoyil qilib yuboralmaydi. Shu uchun onam, otam undan shikoyat qiladi. Xotining bilan ajrashasan, ajrashmasang seni oq qilamiz bolam. Seni boshqasiga uylantiraman deyapti. Lekin o'sha go'dagimiz bir yoshga kirarmi kirmas bo'ldi. Yaxshi ko'raman. Ayolimni yaxshi ko'raman, qizimni yaxshi ko'raman. Ertaga shu bolamni, qizimni taqdiri nima bo'ladi deyapti. Men ajrashib ketishlik, uylanishligim mumkin onsan. Ota-onam shuni xohlab turibdi. Yana birovni bokira qizini olib beradi. Lekin qizimni taqdiri nima bo'ladi deyapti. Yosh 20ga kirgan yigit o'sha bolasini taqdirini o'ylayapti, lekin ota-ona uni o'ylamayapti. Yo'qot deyapti. Bo'lmasa oq qilib ko'k qilamiz seni, oq qilamiz. Qarg'iyapti, rost mana bolasini qarg'iyapti. Ajrashmasang. Bu dinda yo'q narsa bu. To'g'ri, xiyonat kechirilmaydi. Boyagi ayolning zaifligi shu bolani 9 oy qornida ko'tarib uni dunyoga keltirib, unga rizq o'sha onadan emasmi? 18ga kirgan qizni berib yuborildi uzatilib. U homilador bo'lib, farzandli bo'ldi. U zaiflashmaydimi? Lekin ro'zg'ordagi ishni shunday oyoq qo'li qaltirasa ham, bechora zo'rg'a madori bo'lmasa ham, tinkasi qursa ham qilib yuribdi. Gap eshitmayin, turtkisini yemayin degan maqsadda. Ertaga quvvatga kirib ketib qoladi, Xudo xolasa. Uni o'rniga yaxshi yesin, yaxshi yitsin, qarab tur, quvvatga kirsin tezroq deb boyagi esli xushlik qaynonalarga o'xshab mehribon bo'lsa bo'lmaydimi? Bo'ladi, lekin qilgisi kelmaydi. Chidasa shu, chidamasa boshqasi. Shunga nima qiling, domla? Nima qilmoqchisan o'zing? Bir ijaraga kvartira olib chiqib ketmoqchimanda, oilamdan ajrashmoqchi emasman. Shu qizimni, ayolimni taqdirini, keyingi holatini o'yla.
Şunu boyak kendinden şikayet kıpyegen, menge okşagen, damla akı kökü ötmeydi degenge okşap ayeti veri yapma. Doğru kıpsan. Cüde doğru yol tavupsan. Şunu da yıkıgın. Lekin, ata ana seninki alakanı üzme, mehribançılık kıyın, mayli ular, bir az müddet seni, senden kayıp, seni kargaşlığı mümkün. Lekin çıda, alakanı tiklaştığı için harekette bulur. Haligi yigit, namazhan, yine bir gün kirip, damla hemesi yakşı bop gitti. Nima bo'ldi? Ata anam tushundi, men ata anam uyiga qaytib keldim. Xudoga shukr, mana hozir yaxshi yashayapmiz. Oilamdan ajrashmadim, ular ham tushundi. Shu bolamiz bolam degan bo'lsa, qanday biz bolamizdan voz kechamiz? Deb ular tushundi xatosini. Yetib boribdi-da. Qaysidir suhbat, qaysidir odamlarni bergan nasihati Xudo diliga solgan bo'lsa kerak. Yetib borib, ertaga Xudoning oldida bu oqqa boryapmiz, buni gunohi ham bo'lsa kerak o'zimizga. Ertaga jabrini tortamiz, bolamiz ham tortadi, deb turib Xudoim qalbiga rahim, shafqat, hayo solgan bo'lsa kerak-da. Boyagilarning oilasi yaxshi bo'lib ketdi, but bo'lib ketdi. Shu maslahatni men ham beruvdim. Boyagi domlaga o'xshayapti. Lekin u domlani tanimayman men, dedim. To'g'ri aytibdi desiz ham balaga qolasiz. To'g'riligini boyagi o'zini gapi bilan yetkazib bo'ldim o'zi aslida aqli bo'lsa. Yetsa. Bugun dedi, mashinasini minib chiqib keldi, yo qaytaman yo qaytmayman. O'zim bir narsa qilaman deb ketdi dedi. Xavotir olyapti bolasidan. Bu bor gap bu. Oilada tinchlik bo'lmasa, halovat bo'lmasa, u xayolparast bo'lib qoladi. Agar rahbar odam shunaqa bo'lsin, borib hammani qonini ichar, ne kayfiyat yo'q. Alamini boshqadan oladi. Oddiy ishchi bo'lsa-chi, qo'lidagi narsasini tashlab yuboradi. Xayolparast bo'lib qoladi. Boyagi o'zini borib tutga uradi, o'zini borib stalbaga uradi. Jonimga qasd qilaman deyapti. Shunga kim sababchi? O'sha ota-ona sabab. Nega yashashga imkoniyat bermayapti? U bolasini, o'g'lini, qizini, ayolini yaxshi ko'ryapti. Shu oilani tiklamoqchi, asrab, avaylab saqlamoqchi. Unga ular imkoniyat berishmayapti. Berishmayapti. Bu adolatsizlik bu. Nohaqdan, nodurust, nomaqbul shariatimizda man qilingan, harom qilingan ishga ota-ona buyursa-da, shuni qilmasang oq qilaman desa, uni oqi o'tmaydi. Uni gunohi azobi o'ziga bo'ladi. Buni yaxshilab odamlar eshitsin. Onsan, kechdim. Hech kimga haqqi yo'q, bola meniki. Xohlagan ishimni qilaman demasin. Ertaga jabrini o'zi tortadi. Biz achinamiz ularga. Ilohim boyaginday falokat bo'lmasin. Xudo qalbiga solsin. Boyagi biz aytgan gapimiz unga o'sha tinchlik bermasin. Nega eshitsin-da? Hamma domla bir go'r domla ekan. Bu ham shu bolamikini oqlayapti. Biz nohaqlik qilyapmizmikin deb Xudo o'shani diliga solsin. Shu yetib borsin. Boyagi ikkita bola, bir qiz, bir o'g'il yetim bo'lmasin. O'rtada nohaqlik bilan boyagi ayol jabr tortib qolmasin. Buni isloh qiladigan yana yuk kaltak o'zimizga tegadi. Oilani rahbari bizmiz. Biz erkaklarmiz. O'zimizni chetga olmaylik. Isloh qilib to'xta. Mana bunday qilsak adolatdan bo'ladi. Bunday qilsak insofdan bo'ladi. Nohaqlik qilmaylik. Nonvoy o'tini yoqib qozonni tandirni oqartirgandan keyin qo'liga suv olib, obdon olovini ustiga sepib o'chiradi. Nima uchun? Boyagi yopgan nonini kulchasini kuydirib yormaslik uchun. Boyagi o'zini dami bilan, harorati bilan pishadi. Uzishdan oldinchi
uzishdan oldin non xira bo'lib turadi. Boyagingi suv sepadi. O'sha yopgan somsasi, yopgan noni yaltirab chiroy ochib chiqadi. Erkaklar bamisoli shu. Ayollarga ozgina o'sha suvni sepib tursin. Bo'lmasa hamma yoqni yondirib yuboradi. Qisqasi shu. Yetib borgan bo'lsa o'zimizni baxtiyor deb hisoblaymiz. Bu yerdagi o'tirgan insonlar albatta mana amru ma'ruf shu to'y suhbat degan xabarga eshitib borib ozgina bir ruhiy ma'naviy oziq olib kelamiz deb kelgansizlar. Alloh o'zi ziyoda qilsin. Boyagi holatlardan barchamiz to'g'ri ibrat olib, o'zimiz hayotimizga tatbiq qilib, o'sha o'rnak namuna bo'ladigan oilani shakllantirib, jamiyatda mana shunday isloh qilishlik uchun Alloh barchamizni, xizmatimizni, himmatimizni Alloh ziyoda aylasin. Adashganlarga Allohning o'ziga onson. Xudo qalbiga solsin. Tavfiq, hidoyat bersin. Hech qaysi oila buzilmasin, natijada bolalar tirik yetim bo'lmasin. Ayollar beva bo'lib qolishmasin. Alloh taolo jamiyatimizni mana shunday mustahkam, qudratli jamiyatni barpo qilishlikni Alloh hammamizga nasib etsin. Mana bu qurilayotgan oilamiz kelajakda risoladagidek oila bo'lsin. Kelgan kelinimiz qaynona qaynatalarini beminnat xizmatlarini qilib, ota-onasini xonadonida olgan ta'lim tarbiyaning samarasidan ularni inshaalloh xizmatlarini qoyil qilib, duoi xayrlarni olib, faqat rahmatlar keltirmoqliklarini Alloh nasib etsin. Va subhana robbika robbil izzati amma yasifun va salamun alal mursalin valhamdulillahi robbil alamin duo qilamiz. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة پروردگار عاقبتلارمزنى خيرلي قلب سلامت إيمان بلن يارغ يوز بلن حزرينجا بارماغلقمزنى الله برچامزجا نصيب اتكن پروردگار يرتكا تنچلك آفيتلك أمانلك برگن خاندانلارمزجا آسا اشتالك فايز بركة خاطر جملك برگن برحمتك يا أرحم الراحم